Tadbirkorlik borasida ham ayollarning muvaffaqiyatga erishayotgani islohotlar o'z so'zini aytayotganidan dalolat. O'tgan 2021-yilda yangi loyihalarning qo'llab-quvvatlanishi natijasida 320 ming xotin-qiz doimiy ish o'rniga ega bo'lgani, yana 190 ming nafar ayol kasblarga o'qitilgani ham jamiyatimizda nozik xilqat vakillariga bo'lgan ishonch, e'tibor ko'lamini aks ettirib turibdi. Xotin-qizlar uchun yangi ish o'rinlari tashkil etilib, o'zi ham daromad topayotgan tadbirkor ayollar ko'pchilikni tashkil etadi. Ayollar tadbirkorligi bu bandlik, iqtisodiy rivojlanish, gender tenglikni ta'minlash demakdir. Imtiyozli moddiy ko'mak g'oyalarini qo'llab-quvvatlanishi ishbilarmon xotin-qizlar uchun zarur poydevor hisoblanadi. Imkoniyatlarni yanada jadallashtirish bo'yicha aniq masalalar esa bugun kun tartibidadir. Ma'lumotlarga e'tibor qaratamiz. 2021-yilda 200 mingdan ziyod loyihalarga 2 trillion so'm kredit va subsidiyalar ajratildi. Natijada 320 ming xotin-qiz doimiy ish o'rniga ega bo'ldi. 190 ming nafar ayol kasb-hunarga o'qitildi. Kelgusi yillarda imtiyozlar ko'lami yanada 2022-2024 yillar uchun biznes ayollar dasturi qabul qilinishi belgilandi. Uning ijrosiga jami 8 trillion so'm yo'naltiriladi. Tadbirkor ayol uchun eng zarur narsa oilaning tinchligi, oilaning xotirjamligi, farzandlarining sog'ligi. Agar oila tinch bo'lsa, bu qilayotgan ishlaridan natija ola oladi. Ko'p aytaman, oilada tadbirkor bo'lish kerak. O o'zini oilada tadbirkorlik jarayonida yurg'izgan bo'lsa, demak, tadbirkorlikda ham qo'qilmaydi, surinmaydi. Ayniqsa tadbirkorlarga berayotgan imkoniyatlardan foydalanishimiz kerak biz ayollar. Menimcha har bir tadbirkor yoki tadbirkor erkakmi, ayolmi o'zini maqsadi sari yursa, u o'z natijasiga erishadi va malakali tadbirkor bo'lib yetishadi. Tadbirkor faoliyat yo'nalishlarini aholi dardi, xalq ehtiyojidan kelib chiqib tanlaydi. Bundan 20 yil avval hududdagi yigit-qizlar qo'shimcha ta'lim olishlari uchun shahar yoki boshqa tumanga borishlariga to'g'ri kelardi. U muammoni ko'ra bildi, o'quv markazini ochdi, tajribali o'qituvchilarni jalb qildi. Farzandlar bog'cha yoshidanoq har tomonlama zehnli bo'lib ulg'ayishi uchun maktabgacha ta'lim muassasasini rus, ingliz, mental arifmetika mashg'ulotlariga ixtisoslashtirdi. Natijada 25 nafar fuqaro bandligi ta'minlandi. Uning maslahati ko'magi bilan tadbirkorlikni yo'lga qo'yayotgan ayollar ko'pchilikni tashkil etadi. Kuni kecha prezidentimiz selektorda tadbirkorlik kurslarini ochish kerak degan so'zlaridan ruhlandikda o'quv markazlari tashkillashtirganidik. Endi bu kursni ham tashkillashtirish o'zimizga reja qilib oldik. Mana shuni ustida ishlab turibmiz. Xudo xohlasa martning oxiridan kurslarimizni boshlab uyda o'tirgan ishsiz ayollarni jalb etish maqsad qilib oldik va tadbirkorlikka yo'naltirish. 2021 yilda ham yuzlab tadbirkor ayollarga jalb qilib o'qitdik, sertifikatlar berdik, imtiyozli kreditlar olib muvaffaqiyatli ish boshlagan ayollarimiz bor. Tadbirkor ayollarni o'qitib 48 nafar ayolni ish bilan ta'minladik. Bu yil ham o'qitish maqsadimizda ancha ayollar murojaat qilishgan. Davlatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan birinchi tadbirkorni qiynagan bu kredit masala edi. Hozir kreditda masala yo'q. Berilayotgan imtiyozlar, foizlarni kamaytirilganligi, hozir elektronli kreditni olish imkoniyati shaxsan o'zimi firmamda banshini bajaryapmizda. Agar birorta mahsulotga yoki birorta jihoz kerak bo'ladigan bo'lsa, avtomatik tarzda elektronli kreditni olishga muvaffaq bo'ldik-da. Omonkalxatlik xotin-qizlar 1000-2000 dollarlik ipak gilamlar tayyorlashmoqda. Loyiha o'tgan yilning noyabr oyida Kumushtola xususiy korxonasi rahbari Maryam Niyozova tashabbusi bilan amalga oshirildi. O'zbek ayollarining ichida tadbirkor bo'lmagan ayollarni o'zi yo'q. O'zbek ayollarini hammasini tadbirkor deb hisoblayman. Chunki oila boshqaradi, farzand tarbiyasi bilan shug'ullanadi, ularni ma'naviyat ma'rifatini o'stirish bilan shug'ullanadi. Shundan tashqari yana qayerdadir davlat ishlarida, shaxsiy korxonalarida ishlar bilan shug'ullanadilar. O'sha tadbirkorlardan bittasi sifatida aytishim mumkinki, ayollarga berilgan imtiyozlarning ko'pligi meni bugungi kunda mana shunaqa yutuqqa erishishimga sabab bo'lgan deb hisoblayman. Muqaddam ishga muhtoj bo'lgan atigi bir 5-10 ta ayolni boshini qovushtirib ish boshlash uchun Kumushtola korxonasiga asos solgan edim. Mana bugungi kunda korxonamizda 150 ta doimiy ish bilan band xotin-qizlarimiz bor. Birga yetishtirish mavsumida yana 8000 9000 odamni bandligini ta'minlashga muvaffaq bo'lib kelyapmiz. Korxonamiz Qataqo'rg'on tumanida salohiyatli sanoat korxonasiga aylanib ulgurdi. Mana shu har bitta qilingan ishlarimda
prezidentimizni g'amxo'rliklarni his qilib ishlayman. Bugun 40 nafar ayol ishli bo'ldi. Joriy yil faoliyat yanada kengayadi. Gilam to'quvchilar safi 200 nafarga yetadi. Qimmatbaho qo'l mehnati o'ziga xos san'at namunasi. Milliyligimizni aks ettiruvchi mahsulotga xorijliklarning qiziqishi katta. Kerakli ipak kumush tola korxonasidan olib kelinadi. Qizg'inpalada 5500 quti ipak qurti parvarishlash uchun 9 mingga yaqin aholining mavsumiy bandligi ta'minlanadi. Yarim tayyor mahsulotlar Xitoy, Eron, Birlashgan Arab Amirliklariga eksport qilinadi. Tadbirkor tayyor mahsulotlar eksportini ko'zlayapti. Shu maqsadda ipakli gazlama, parkorpa va yostiqlar chiqarish ham yo'lga qo'yildi. Buning uchun Xitoy hamda Koreya davlatidan 1.5 million dollarlik uskunalar keltirildi. Guvohi bo'layotganimizdek, ayollarning jamiyat hayotidagi mavqeini oshirishga qaratilgan tashabbuslar bugun minglab xotin-qizlarning qalbida ishonch, shijoat hamda minnatdorlik tuyg'ularini uyg'otmoqda.